O'tdi va seriyani ko'rdik Bahodirdan va mana endi bo'ldi. Endi menimcha aniq. Endi Bahodir Jalolov nokautga uchratdi. Bo'y borasida albatta farq bu qadar katta emas bu safar. Ko'rib turganingizdek, yana bir nokautni kutishmoqda. Va o'sha nokautlar seriyasini davom etishini kutishmoqda. Demak, boshlandi, qadrli do'stlar. Birinchi raundga e'tibor qaratamiz. Omad tilab qolamiz hamyurtimizga. Bundan oldingi jangini Bahodir Jalolov 2022-yil 18-mart sanasida o'tkazgan edi. Dubay shahrida, Birlashgan Arab Amirliklarida Kamil Sokolovskiyga qarshi nokaut bilan g'alaba qozongan edi. Hali juda ham ko'p bo'lgani yo'q bu jangga ham. Amerika Qo'shma Shtatlarida ham allaqachon ko'plab janglarni o'tkazishga ulgurgan hamyurtimiz. O'zi professional boksdagi faoliyatida dastlabki 5 yoki 6 ta jangni aynan mana shu Amerika Qo'shma Shtatlarida o'tkazib keldi. Bu safar yana AQShda. Raqibi bilan yuzma-yuz kelmoqda. Hozircha birinchi raundda hali bor, demak, imkoniyatlarni ko'rsatishga shoshilmayapti Jalolov. Raqiba Mollowayni o'rganyapti desak bo'ladi. Hali chap qo'lma ishga tushgani yo'q. Haqiqiy o'sha Jalolovning biz bilgan zarbalarni hali ko'rganimiz yo'q chap qo'ldan. Hozircha shoshilmayapti. Tanaga his qildi zarbani Molloway. Ayrim manbalarda Molloway, ayrim manbalarda Molloway deb bergan. Lekin Suxandon Molloway deb tanishtirdi. Shunday ekan, shunday atashda davom etamiz Jalolovning raqibini. Va birinchi raund o'z yakuniga yetdi. Endi Muhammadqodir Abdullayevdan keyin ikkinchi o'zbek o'g'loni, demak, Bahodir Jalolov. Mana shunday professional boksda, show box promotionligida ishtirok etyapti. Demak, ikkinchi raundga e'tibor qaratamiz.